Qo'rqmang. Sizdan bir narsa so'ramoqchiman. Ayol makri nima? Yordam beringlar, yordam Voy, beringlar. nimaga baqiryapsan? Yordam beringlar. Voy, eshityapsan. O'chir, nimaga baqiryapsan? Kelayotgan odamlar seni o'ldirish uchun. Yordam beringlar, yordam beringlar. Baqirma! Yordam beringlar. Nimaga baqiryapsan? Nimaga? Nima qildi bu bola sizga? Suv olaman deb egilganimda qutqarib oldilar meni. Iya, biza noto'g'ri tushunibmiz-yu. E, молодец erkak. To'xtang. Nimaga unaqa dedingiz? Ayol makri shunaqa. Ozor bersang o'ldiradi. Agar u rozi bo'lsa, seni baxtli qiladi. Sog' bo'lasiz.